Yurttaşlarımız uchun ajoyib yangilik. Endilikda arzon narxlarda Toshkent shahridan Rossiyaning barcha shaharlariga avtobuslar qatnovi yo'lga qo'yilmoqda. Batafsil ma'lumot olish uchun ekraningizdagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Jannatim onam hamda davlatim otam. Asosiysi jonamozlarida jannatim onam hamda davlatim otam. Ushbu hadiyalarimizni musofirdan turib buyurtma bering. Arab tilidagi Qur'on kitob hamda o'zbekcha tarjimadagi Qur'on kitoblar, Zamzam suvlari, toshli hamda padarchini tasbihlari, shu va shunga o'xshash ajoyib islomiy hadiyalarni 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan insonlar uchun tayyorlab berish xizmatini tavsiya qilamiz. Buyurtma bermoqchi bo'lgan sovg'angiz 2 kishi uchun bo'lsa, 2 kishilik alohida to'plamlarimiz ham bor. Siz xohlagan rangingizda va xohlagan shaklingizda ajoyib o'ramlarga o'ratgan holatda uy manzilingizgacha bepul dastavka xizmati yoki pullik tabriknoma xizmatimizni tavsiya qilamiz. Xo'p, do'stlar, sizlarga boshidan ko'rsataman. Bir katta xohlagan buni tanlanglar akalar. Xohlaylar mana buni tanlanglar, chiroyli qilib beramiz ya pullarini. Aka, bu ham bor. Bu ham bor. Narigichi. Ana Lacetti ham sizdan. Ha, mana u. Ha, bu yekarasizmi? Bo'lavera, xohlayman mana akalar. Kimgadir yoqar lola, kimatir yulishaydi. Stanoy desanglar, stanoy. Oppo desanglar, oppo akalar. 1.6 desanglar, 1.6. Sons gibi desanglar, sons gibi 4.6. Ikkalasini ham gidravlikasi bor ekan. Mayli, mana undan boshlaylik. Yili necha ekan buni? 10. Kraskasichi? Bor, 30% bor. 30%, 40% kraskasi bor. Yili 2010 do'stlar, chiqib tushish joylari. 1.6 Lux avtomashina, linonim qilish kerak ekan, polliklari bor. Balonlarimiz sana sizlarga holati. 14 ta balon aka? 14 ta ekan. Yurgani qancha? 343 000. Ha? 443 000 yurgan, stoklarimizni ham ko'ryapsizlar holatini. Aka, motor. Motor yangi bo'lgan. Qana voy. Qadavoy dedingda ishi bor. Jinda ishi bor, qadavoyda. Korobkalar yaxshimi? Sitrin yechilgan ekan. Bir tomoni yechilgan, bir tomoni. Mashina tomoni do'stlar yechilgan ekan. Bu tomoni ham yechilmagan deyapti. Motor 1.6. Padravnik. Chok haligi chok qismlari deysizlar aka, mana. Mashinaqa joylarini ham bir qator ko'rsatib qo'yasiz sizlarga. Benzinga yuradi aka. Yuradi, benzinga yuradi akalar. Gazi bor. Mana eng ko'p akar menman degan Captiva'da ham eng ko'p dvigatel mana shu yerda bo'ladi. Chiqib tushish joylari mana. Holatlari ko'rinish. Yaxshi. Orqa ko'rinishi ekan deganlarga mana orqa tomondan ko'rinishi. Bagajni bosib qo'yasiz ham bor aka. Oba. Bo'ldi. Temir metan, temir gazi bor. Zapaskani o'rnida, zapaskani qani aka? Zapaskasi yo'q. Zapaska ham beramiz. Qo'shib beramiz, yasichi. Muammo emas topish. Pul uchun. 4800 olib kelaman. Variantga berasizmi? Variantga bermaymiz. Bartirchi. Bartir bo'laveradi. Bartir bo'laveradi. To'rda atrofda bitan mashina? Teparog'ida. Teparog'ida bo'laveradi. Oqi yili necha aka? 14. To'rni sal teparog'da aka, mana sizlarga yana bitta Nexia 2. Oqi bor buni do'stlar, 2014 sons gibrid motor, gidravlikalari bor. Mana holat. Aka, kraska qanaqa? Sariqdan qaytgan. Sariqdan qaytgan. Hozir bitta so'rab qo'y, mashina sotildimi ekan. Sotdinglarmi buni? Ha, qo'yib turing, hozir sotib beraman. Do'li ajratasiz. Biror 1000. Kraska qanaqa desak? Sariqdan qaytgan do'stlar, sons gibrid motor, gidravlikalari bor. Usitirlari chaki, usitirlari. Usitirlari bir tomon yechilgan, bir tomon yechilmagan. Usitirlari bir tomon yechilgan, bir tomon yechilmagan. Balonlarimiz 14 do'stlar. Linonim, ana sizlarga polik. Sidini Lacetti ekan aka. Sidini Lacetti rullarini ham ko'ryapsizlar, ichlarini holati, patologlari, stokarimiz ko'rinishlari, ichlarimiz afshibka qilingan, bog'lovchi ham bejoyat demoqda mana. Sizlarga chiqib tushish joy holatlari, patolog qismlari. Bemalol murojaat qilasizlar. Choklari deganlarga, choklari, gazi chukam deganlarga gazi bor. Mana do'stlar, ko'rinar holatini. Xo'p, zapas, pol, chok. O'ng tomondan choklari, radnoylar, ko'ringlar holatlarini. Murojaat qilinglar. Necha pul deyapsiz buni? 5300 akalar kami bor. Endi 5000 dan ham o'tib beraman deyapti. Mana zerikdim deyapti. Telefon qilaverasizlar. Aka, nomeringiz? 93 788 56 65. Bank variant, barter nima deymiz bularga? Barter bank bo'laveradi. Barter bank bo'laveradi. Bu ham do'stlar, barter bank bo'laveradi. Aka, buningga necha pul bo'lsa olib ketadi? 1.5 mingga chiqadimi bank? Chiqadi. Do'stlar, mana 1.5 mingga bankdan 1000 ga chiqadi. 800 gacha? Yo'q, 800. Chiqmaydimi?
Do'stlar, 1000 dollarga ham mana bankdan pul olsa bo'lavoratgan. Shoshilib qolamiz akalar. Bemalol olib ketaverasizlar. Ahlilar yetsa, bank tuzaveraman desa, olsanglar bo'lavoradi akalar. Zato mashinani olib qolasizlar. Xo'p, qani mashinangiz? Aka, sog' bo'ling. Bo'ldi aka, hoz. Nechchi mo'yingiz? Mana akalar, hozir ketyapti-da, akalarni to'xtatinglar dedim. Buni ham o'zini atab qo'ygan insoni bor akat. Siyomga qilib beraman dedim akalar, ko'zlar oldi bo'lgan narsa. 2009 ekan, 8 disklar bilan mana bunaqangi go'shtli balonlari bilan. Kraska qanaqa akin? 52 ellik. Tekshirtirasizlar bir qator. Gidravlikalari bor-a buni? Lux salon, linonum polik. Mana stoykalarimiz ko'rinishi, ichki holat, patologlari. Aka, yurgani qancha? 290 000 yurgan. Motor, xadavoy, korobka. Motor, xadavoy, korobkalari zo'r. Umuman kamchilik yo'q. Sons gibrid motor, mana patroniklar. Old Duster qanaqa? Old Duster o'ziniki. Yechilmaganmi? Tegilmaganmi? Bo'laveradi. Benzinga chaydayapsizmi aka? Yuradi, yuradi, benzinga ham yuradi. Benzinga yuradi, gazi bor akalar. Benzin, gaz, xullas bezatgaz. Mana avtomashina ko'rinishlari, temir metan choklarini ham ko'ringlar. Chap tomonidan holati pollar. Narx qancha? 4500 kami bor do'stlar. Matizni puliga Nexi 2 kamini qilib beramiz. Variantgachi? Variantga emas, bankga beramiz. Bank nech pul chiqadi bunga? Keyin nech pul bo'lish kerak, to'g'ri? 2000 bo'lsa qolgani chiqaveradi. 1.5chi. 1.5chi ozlik qilib qoladi. Jindek 1.5 ozlik qilib qoladi. 2000 pullar bo'lsa qolgani bankdan olasizlar, bo'laveradi. Aka, bozor qancha qildi buni? 38. Bermadingizmi? Nomeringiz? 93li. 833168. 1800 bozor qildi, do'stlar, berilmabdi. Murojaat qilasizlar, mashina yoqqan bo'lsa, olib ketishlar mumkin. Bank qilsa bo'ladi, telefon qilib olib ketaveramiz aka. Bosingizlar gazni, radnoylar. Mana. Akalar, 2013 ekan, Cobalt kim so'rdi mana sizlarga? 8 diskalari bilan. Voy, yashayin birat. Ko'rishlar mumkin holatlarini. Kraska qanaqa? Kirilla kapot. Orqa kapotda bor ekan xolos do'stlar, orqa bagajda. Sog' bo'ling akam. Gazlari bor mana, motorlarini ham ko'ryapsizlar holatini. Yurgan qancha buni? Ha? 119 ming yurgan ekan. Mana do'stlar, holatlari, patologlarini ham ko'rinishi, stoklar. Do'stlar, Mahmudjon kanalidan ko'pchilik so'raydi-ku, barcha mashinalarni ko'rsatdi-da do'stlar. YouTube kanalimizda chiqmagan, ulgurmagan do'stlar, boshqa mashinalarni carselon.uz saytida sizlarga ko'rsatamiz do'stlar. Qanaqa qilib kiraman deb ko'pchilik savol berishi mumkin do'stlar. carselon.uz saytiga do'stlar, opisaniyada yozyapsizlar, mana qanaqa mashina kerak, shunaqa mashina degan gaplarni kommentariyada do'stlar, silka qoldirganman. Ko'k yozdi do'stlar, ustiga bosasizlar, o'sha orqali kirib borasizlar do'stlar. U yerda 3 ta til bor: o'zbek tili, rus tili, ingliz tili. O'zbekdan tanlab bemalol qanaqa mashina kerak bo'lsa, hammasidan do'stlar bor. 100% ishontirib o'taman do'stlar, YouTube'da ko'rsatmagan arzon mashinalarni carselon.uz saytida do'stlar ko'rsatib o'taman. Mana, mana bu joyda do'stlar, qanaqa qilib kirish, qayerga yozish, hammasini ko'rsatganman do'stlar. Klassni bosib qo'yinglar, videoda davom etamiz. Obязательно kiringlar do'stlar. Rahmat hammaga. Mahmudjon kanali sizlarga Mahmudjon kanalida reklama xizmatlarini taklif qiladi. Sotiladigan mashinangiz bormi? Yoki da reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi do'stlar? YouTube kanalingiz bormi? Yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlikni taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsangiz, Mahmudjon shaxsan o'zi sizlar bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 mingtalik kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Like bosinglar. Yaxshi, mana. Bosing. Vrachga orqani. Gazlari bor aytgandik. Zapaska balon qani, moykadami? Zapaska balon qani deyapti. Olib beramiz. Pulichi aka? 92 deyapmiz kami. Variantga berasizlar? Variantga emas, barter bor. Mashinaga, banksang. Yatta parti asal bor, yong'oq bor. Ana bo'lmasa. Eshitdinglar makar, asal yong'oqlar bo'lsa, yengil barter bo'linadi. Bozor qancha qildi akin? Bozor 87. Telefoningiz? 94lik 381-53-43. Xo'p, aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Bratlar, bemo, yurganini necha dedingiz? 113mi, 113mi? 119. 119 km yurgan ekan do'stlar. Bitta joyda kraska bor, Cobalt. Kim so'radi? Yong'oqmi, asalmi? Almashtirib yuboramiz jigarlar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana.
Ye? Akalar 2015. Lukni nima qildingiz? O'z ochib oldingizmi? Oh, yengil deb qo'ying. Ko'z bo'yamachilikmi? Xullas do'stlar, mana bunaqangi. Lekin to'g'risi sezmagan. Men to'g'risi hozir sezmayapman akalar. Oldiga kelib turib ko'rdim. Hali yopishtirmadan xohlasanglar bu turaveradi, xohlasanglar olib tashlaysizlar aka. Yil 15 ekan. Stalnoy svetda bu. Qayerdagi mashina aka? Paxtabot. Paxtabot yomon uzoqmi mashina bozorga? Paxtabotda. Yangi bozorga ham ali uzoq. Oo, yo'qdi. Motor 1.6, kraska qanaqa aka? Qayerda? Qaysi kirillada? Mashetda bor ekan xolos do'stlar, hech g'o'tmagan, orqa oldi bus butun. Salonlarimiz. Xo'p, motor. Hadavoy. Oladi, minadi. Dokumentchi. Xudo xolos akar 1 so'm bratchka sarflamang deyapti, oladi, minadi. Yuraveradi, ichlarini ko'ringlar, linonimlar qilingan, chimlari bor. Chihol, mana bunaqangi rullar, bar, orqa tomon, patolog simlari va stokarning ko'rinishi. E, nimaga? Ishib qoptimi? Shunali, poli yaxshi edi aka ish qilib. Gullagan, pullagan joylari yo'q akalar. Bo'laveradi. Yes, ucho keser. Olib ketaverasiz. Narxini qancha deyapsiz? 7.5. Tozaladingizmi buni? Yurganichi? 284 000. Ko'proq yurib qo'ygan ekanda. Variantga berasizmi aka? Bartirch. Faqat naqdga. Bozor 6.5 qildim. 66 qildim. Bermadinglar. Bo'ldi aka, nomeringiz. 94 000. 510 663. O'zingiz kim mashina aka? Ha, mashina haliida dokumentlarga javob. Do'stlar, telefon qilasizlar. Bemalol chiroyli qilib beraman ukam demoqda. 7ni pastga berasizmi? Ha? Bitadi, xudolasa aka, bitadi, murojaat qilaverasizlar. Xo'p, do'stlar, 2016-yil ishlab chiqarilgan Gentra minaman deb pul yig'ayotganlarga motor 1.6 usulini qilingan. Saka diskalari bilan BBS degan, do'stlar. Kraska? Kraska kapotni betida bor. Kapotni betida bor. Yurganichi? 220 000. Motor hadavi. Motor yangi bosilgan, 20 000 yurdi motor. 17 razmer balon, 8 disklar bilan ko'rasizlar holatini. Aka, orqani bosib qo'ying. Voy bola, nima gap? Ha, aka, ichlarini ham ko'rilar holatlarini. Ko'rinishi, xudo xolos, texnik holatda kamchilik yo'q degan deyapti. Balon ham akar, kumho balon ko'rayotgandek. Ana. Xo'p, aka. Pul qancha? 10.5 dan o'tib beramiz. 10.500 kam bor. Variantga berasizmi? Barterchi. Bankchi. Barter bor, bank bor, variantga kelisha olmaymiz. Bozor qancha qildi? 98. Nomeringiz? 95li. 805. 805. 6320. 6323. Radnoylar telefon qilib olib ketamiz. Sog' bo'ling aka. Aka, sotildimi bu? Bo'ldi. Sotilibdi, pulini yechib olmadik akalar. Aka. Xo'p, yana bitta Lacetti, radnoylar 2010. 2 ya bu? 2. Saka diskalar bilan ikkinchi paysa. Kraska qanaqa aka? Toza, petnolari bor. Petnosi bor xolos, toza kraskasi akalar, meji kapotlari bor. Salonlarimiz aka print, apchipka, linonum, polik, chihol. Nomlarida o'zlarini, muammo emas, dokument ishlarida. Natarta sanashga gaplashaverasizlar o'rtoqlar. Hozir uje odamlar ham shustirib qo'ygan. Oldinginaqa emas, notarisga borib, sanashdan oldin nomiga o'tkazib, keyin sanayapti. Shuni singari do'stlar. Ana ko'ringlar holatlari. Temir gazlari bor, zapaskalari bor, pollarini ko'rsatdim. Aka, motor. Motor qana bo'y? 392 000 yurgan, motorini qilib qo'ydim. 392 000 yurgan, motorini qilib qo'yibdi akamiz. Qolgan joyida kamchilik yo'q, ha? Umuman hech qayerida. 1.8 motor do'stlar, ana holatlari. Petnolari bor, kraskasigina. Petnosi bor. Pulini nech pul deyapsiz? 9000 kami bor. Variantchi? Variantchi yo'q. Bank qilib olaveramiz. Bank qilib olaveramiz, variantga yo'q. Bo'laveradi do'stlar. Barter yo'llari bo'lsa kerak. Nech puli bo'lsa chiqadi? Bo'ldi aka. Puli bo'lsa endi bankka yetsa bo'ldi. 9000 kami bor. 2000. Nomeringiz?
90'lı 625 45 14. Bozor kıldı mı? Ver işte. Vallahi ki. Nexia 1. Yaxşımızlar aka. 2005 Trambler motor özlərinin nomida. Padranikləri ana dostlar görünüşü. Kaltay qanaqa aka? Petnoları var eşiklərdə. Eşiklərdə petnoları var. Rusetr yechilganmi? Yechilmagan. Yechilmagan, tegilmagan. Motor, hadavoy. Korobka. Kamchilik yo'q mashinada. Xudo xolasa rasxodlar yo'q do'stlar. Gaz qo'yadi, minadi. Linonim, Polik, Sijinichi, Xol, Bara, Tarpetka, ichki salon, patologlari, stokarimiz ham ko'ryapsizlar holatini, muammosi yo'q. Benzinga? Benzinga, gazga. Benzinga, gazga yuradi. Choklari ham mana sizlarga ko'rinishlari. Do'stlar, ana temir metan, zapaska, damkrat, bollarimiz, chok qismlari hamda undan ko'rinishi. Narx qancha buni aka? 4800 sakajonlarim jinday kamini qilib beraman ukam demoqda. Bering variantga shuni aka. Faqat naqdmi? Bozor qancha qildi? 20 nomeringiz. 99 bilan 695 1020. Aka bozoringiz bersin. Sağ bo'ling. Xo'p, akam 99. Aha, oldi orqalar yechilmagan. Yonboshlarda bor ekan kraska, shpaklovkalari bor. Tom oldiga bo'l, oldiga bo'l, yarimi toza. Ha. Avvali yonboshlarda bor, ikkala yonboshda bor. Bo'ldi aka, motorchi. Motorda gram rasxod yo'q, hadavoy yo'q, to'rtta balon zo'r. To'rtta balon zo'r, motorda gram rasxodlari yo'q, ham yo'q, ukam chotki demoqda. Tramblyor motor, gazlari bor, gidravlikalar qilingan do'stlar va patronliklarni ham mana sizlarga ko'rinish holatlari. Sütürlər ökəm yetilməyən deyəb. Yürüş-türüşdə umumən gəmçilik yox. Benzin gəç aydadizmi? Benzin yürədə. Benzin yürədə salonlarımız manası. Oh, okəcanlarım, mənə 22-si. Ancadan beri öz damaz bir, damaz ikilər. Eskisi köpə elb kət tükən digənlər gə. Yəngisi balonlar akər. 13, hammax. Kraska toza, hə? Tırnalgən, pırnalgən, petno, metno. Yürgənə çi? Yürgənə 14. Yurgani do'stlar 14 ming yurgan. Dokumentlar joy-joy. Men motorlarni so'ramay qo'yaman. Xullas o'rtoqlar mashina tayyor. Ichlarini ham mana sizlarga hozir ko'rsataman. Linonimchalarni qilib qo'ygan. Polikchalarini o'zaro olasizlar do'stlar va u tomondan stoykalarning ham holati, afshipkalar qilingan va mana sizlarga patologlari kolonka deng aka. Qayerdiki bu mashina aka? 14700 kilometr agar gaz, benzin yuraveradi. Tonirovka qilib qo'ygan, balon 13 dokument ukam joy-joyda deyapti, muammo emas. Sizlarning nomingiz ekan. Orqa tomon mana sizlarga ko'rinishlar. Stoyka rafshiklangan, patologlari, choklari, o'ng tomondan mana akalar ko'rinishlari holati. Tomondan ko'rinishi yaxshi. Narx qancha buni aka? 9800 kelishtirib beramiz. Variantiga? Barterchi? Yo'q. Barterni bitta bor. Bozor qancha qildi? 9 pasni berasizmi, bermaysizmi? Berilmaydimi? Yana bittasi qani? Oy, odam asmish qilib. Valla aka, necha yil uni? 22 bu ya. Bu ham 22. Puli qancha buni aka? Hozirmi yurgan? Yurgani 2926 km ekan do'stlar, 2022. Gazlarni qo'yib qo'ygan, endi linoni mavshiklar klasslar polibomi. Buni 10000 ukam kami bor demoqda. Bankchi. Bankga ham gaplashaveramiz. Barter? Yo'q. Variant? Naqd. Faqat naqdga yokida do'stlar o'sha bankga gaplashamiz. Nomingiz? 93-li. 067 7000. 7000. Do'stlar, telefon qilib olib ketamiz. Murojaat qilaverasiz. Necha yil ekan? Sog' bo'ling. Balonlarimiz 12 ekan, do'stlar. Linonimlar qilib qo'ygan, chexollarni qilib qo'ygan. Mana ichlarini ham qop qora afshipkalar holatlari yilini aytmadingiz boyagi? 2020 yili yangisidan do'stlar. 42 ming yurgan, tarpetka, magnitofon, bar, chexol, chexollari ham do'stlar, ko'rayotganmisizlar. Nima qilish kerak bo'lsa? O'tirsanglar quchoqlab oladigan chexol ekan. Gazi bor. Gazi ham bor. Yurgani qancha ekan buni? 42 ming. Aka, yurish turish qanaqa? Texnik holat. Oladigan minadigan-a? Ha,
Dostlar oladı, tolka minib yuraveradi. Aha. Ko'rasizlar holatlarini. Hop, bu yopishgan ekanda choklari. Tomondan ham pulini qancha deyapsiz ekan? Pulini 9000 deyapsiz, yo'q pulga kelishtirib beramiz. Bor pul endi do'stlar sizlarda. Kamini qilib beraman ukam demoqda. Variant qanaqa? Variant emas, bankga beraveramiz. Bankga gaplashamiz. Masalan, biror oyda bo'lsa, mayli kelishaveramiz. Bozor qildim akin? Bozor berishyapti. Nech pul? 8500. 8500 o'rtoqlar berilmadi. Telefon qilib olib ketasiz. Ishlaring ham 2 million sarflangan edi, o'zi. Nomeringiz? 93-276-0906. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Faqat 8dan 8 gacha bezovta qilishsin, iltimos. Bo'ldi aka, jigarlar, aloqaga chiqurasizlar, O'zbekiston vaqtini hisobga olib. Do'stlar, 2010 yil ishlab chiqarilgan, sizlarga Captiva'dan ko'rsatyapman. İkkita joy do'kon kraskasi bor deyapti. Birinchini birda aka, Captiva 1-di, 3 qilingan ekan. Ko'rasizlar. Balonlarimiz ham Scorpion, Sakadiskalar bilan Zero degan musical putlari bor. Sidinlar ham o'rtoqlar ko'rayotgan bo'lsalar, koja, chim, bar, tarpetka. Aka, texnik holat qanaqa? Gazi bor-a? Gazi bor, 60. Yurish turishda kamchiligi yo'q, gazi bor. Yurgan qancha dedingiz? 316 ming yurgan do'stlar, tanrovkar qilingan. Ha, sizlarga. Bemor kelib ko'rib olib ketaverasizlar. Orqa tomonlarini ham ko'rinishi, holati. O'zimizni. Menim aka. Nimaga? Ana aka, orqa tomonlarini ham ko'ringlar. Bemor ko'rpa to'shak qo'yasizlar bo'laveradi orqada. Joy serab. Metallari bor aytgandek. Narx qancha? 13000. 13000 kami bor. Variantchi variant. Yoki bank. Do'stlar, naqd yoki bankka gaplashamiz. Telefon qilib olib ketaverasizlar. Aka, nomeringiz nechchi edi? 99-609-13-76. Do'stlar, bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketamiz aka. Bosinglar, bozor qilmadingmi? Ha, bozor qilmadim. Tinchmi? 10 mingga aka qilishibdi berilmadi. Sog' bo'ling. Ha? 2020 do'stlar, Lada Vesta X-Ray mi bu? Vesta'ni o'zi ekan, ko'rayotgan bo'lsalar, avtomashina, chokko svetma aka bu. Kraska qanaqa buni? Oldi kirillada do'stlar, pet. 6000 mi? 6500. Do'stlar, 2017 yil ishlab chiqarilgan 6500 ukam kami bor deyapti. 89 ekan, ko'ringlarchi, Matiz. Yurgani qancha buni? 164 ming. Kraskasichi? Kraskasi ikkita joyda jindeydan petnosi bor. Ochib qo'ying aka. Motor, hadavoy, korobka. Kamchiligi yo'q-a? Kamchiliklari yo'q. Javob, konditsionerlar ishlaydimi? Muzlatadi. Motorlarini ko'ryapsizlar, holatini. Xudo xolos ukam muzlatadi deyapti. Balonlarimiz mana sizlarga. Demeter balonlar, salon qismlari, radnoylar ko'rilarchi, linon ham chiqib tushi joylari, stoykalari luks salon, ichlarini ham ko'rinishi, orqa tomondan patolog qismlari, holatlari yaxshi. Bagajni ortib qo'ying, brat. Mana ko'rishlar mumkin holatlari. Qayerda mashinasi bu? Shaharda o'zimning. Andijon shahar o'zlarim nomida. 65 talik gazi bor. Zapaskalar joy-joyida, qozonlari, ichki holat, patologlari. Narxi nech pul deyapsiz? 6,5 mingcha kami bor. 6500 kami bor. Variantchi variant. Variant ham do'stlar 3000 puli borga taveraveramiz. Adashdingiz-da? Bu yangi kanal, Mahmudjon. Nomeringizni aytib qo'ying. 91-li. Aha. 173. 173. 87 87. Bozor qancha qildi? Aytoring. 5800 6000. Nech pullarga bitib qoladi endi? Ha, telefon qilishsin. Yo'q, kam sog' bo'ling, tinch bo'ling. 15. Bardovichdan bir ko'rsataya akalar, 14 ga 15 ekan. Bu 5 maki? O'zi MX eksport variant do'stlar. Mana sizlarga kraska qanaqa? Ikkita detal krilada kapotda kraskalari bor do'stlar. Linonumlar qilingan, sideniya, ana sizlarga ichlarini ham ko'rinishi, holati, patologlari ko'rinishi. Texnik holatda kamchilik yo'q. Yurish turishlari yaxshi. 269 ming yurgan akalar, texnik holatda kamchiliklari yo'q. Balonlar holati bo'laveradi. Gazlari bor, benzinga yuradi aka. Dokumenti ham javob. Narxini qancha deyapsiz? 4800 ozgina o'tib beramiz. 4800 akalar ozgina kami bor.
65 talik temir metani bor. Tomondan ko'rinishi do'stlar, holati chap tomondan ichki salonlari bemalol murojaat qilasizlar. Bozor qildim bunaki? Qilishdim. Nechta pulga bermadingiz? 43 44 qutda berilmayapti. Telefon nomeringiz? 94lik. 435 42 48. Bo'ldi. Aka, mana nimadi? Yili nechchi buni? Bunisi 10. Kraskasi qanaqa? Kraska bitta kilo xolos. Bu bestmaki? Lüks konditsioner 89 standirovkalar qilingan. Probegi qancha buni? Probegi 400. Pulini nech pul deyapsiz? Buni 4700 dan tushib beramiz. 4700 akalar kami bor. Eshiklar sumka, motorlarni qayerga qo'yamiz? Kamchilik yo'g'i? Tirak etgan ovoz. Hadavoy ham yaxshimaki? Yo'q, hamma. Hadavoylari ham yaxshi. Do'stlar, xohlaysiz mana buni oling. Xohlaysizlar bunisini olinglar. Ikkosini ham chiroyli qilib kelishtirib beramiz ukam deyapti. Bank variantlari nima deymiz? Sankosiga bankni beraveramiz. Bankka yetmay qolgan joyga qayer maslahat qilamiz aka. Aha. 8 milliongacha. Shunda mana eng kami necha pul bo'lishi kerak mana uni olaman desa? Buni olaman deganga 1.5 ga chiqam. 1.5 ga chiqmay qoladi. 1 ham bo'lsa bo'ldi. 1800 2000 pullar bo'lsa, qolgan bankdan olsanglar bo'lavoratgan do'stlar, murojaat qilaverasizlar. Hozirgi telefon nomeriga aloqaga chiqinglar. Akam sog' bo'ling.